Ham yozgi, ham bahorgi iplik keta modellarimizni bugun sizlarga obzor qilib beramiz. 580 ismli yuqori sifatdagi modellarimizni bugungi obzorimizda ko'rishingiz mumkin. Naturalli koja, ichlari ham, ustilari ham. Bu modelimizdan 4 xil rangi bor, podoshvasi Eva podoshva, 39 dan 43 gacha razmerlarimiz bor. Bu modelimizdan birinchi rangi to'mli sini rang, ikkinchi variantimizda to'q koричневый rang. Bu ham o'ziga yarasha juda ham chiroyli chiqqan, choklarga e'tibor berasizlar, juda ham chiroyli. Buni ham hozircha razmerlari bor. Bu rangiga nima deysizlar o'rtoqlar? Bu ham o'ziga yarasha juda ham chiroyli chiqqan novvat rang. Buni ham choklari juda akkuratni. Bu modelimizda juda ham yumshoq o'rtoqlar. Ishonmasangiz do'konlarimizga kelib bemalol kiyib ko'rsangiz bo'ladi. Dastavka xizmatlarimiz ham bor. Razmerlari 39 dan 43 gacha. Narxlari eslatib o'tamiz 580 ming so'mdan. Oxirgi variantimizda qora rang o'rtoqlar. Bu ham o'ziga yarasha juda ham chiroyli chiqqan oq bilan qora kombinatsiya. Ham pol klassiki, ham jensilar bilan bu modellarimizni bemalol kiysangiz bo'ladi. Podoshvasi ham juda sifatli bu modellarimizni sarg'ayib ketmaydi. Ko'proq sizlarga qaysi rangi ma'qul keldi? Kommentariyada o'zingizning fikrlaringizni qoldirsangiz xursand bo'lamiz. Narxlari o'rtoqlar eslatib o'tamiz 580 ming so'mdan.